bu kurslarnin tashkil etilgani juda ham yaxshi ko'pchiligimiz kursda e'tibor qilsak ijodkorlar ommaviy axborot vositalari vakillari umuman o'sha o'z sohasining bir bilimdonlari lekin hamma joyda bitta narsa kerakki bugungi kunda ayniqsa oldinlari eshitganmiz axborotga ega shaxs bu jamiyatni boshqaradi deganmiz lekin bugun uni odamlarga yetkazib berish masalasi ham kun tartibida turibdi agar biz o'zimizda axborot bo'lsayu bilim bo'lsayu uni auditoriyaga yetkazib bera olmasak odamlarni rost narsaga rost axborotga ishontira olmasak bu juda qiyin masala siljish bo'lmaydi rivojlanish bo'lmaydi shu bois ushbu kurslarda notiqlik san'ati bo'yicha yetuk mutaxassislar moderatorlar o'zlarining bilimlarini umuman yangi texnologiyalar asosida auditoriyaga auditoriyani o'ziga jalb qilish auditoriyani ushlab turish auditoriya bilan bo'ladigan munosabatlar omma oldida qanaqa chiqish qilish kerak o'zini tutishi til me'yorlari barchasini bizga tushuntiryapti albatta biz ekranda chiqib yurganmiz mikrofon ko'tarib intervyular olganmiz lekin mana shunday ma'lum bir fursatda inson o'zini boyitib bormasa o'z ustida ishlab bormasa bu kamchiliklarga o'z o'sishingizda kamchiliklarga uchrashingiz tabiiy ekanligini mana shu darslar mobaynida ko'rdik ayniqsa misollar bilan keltirilishi til me'yorlarini so'zlarni qo'llay bilish masalalarida aniq misollar bilan mashg'ulotlar bilan o'tgani bu seminarning juda sana, de, çikarab, bu bir ahamiyatli tomoni bo'ldi chunki biz o'zimizdagi bor narsani omma oldida chiqarib berolmasligimiz bu bizning katta bir kamchiligimiz sanaladi shu bois chiqarib chiqarib berish inson birinchi navbatda o'zini yengib o'ta olishi lozimligi ushbu seminarda uh, mutaxassislar tomonidan ko'rsatib berildi buning uchun tashkilotchilarga ham albatta katta rahmat aytamiz uh, o'ylashimcha mana shunday kurslarni nafaqat quyi bo'g'in o'rta bo'g'in mutaxassislarga balki rahbarlar o'rtasida ham joriy qilish kerak chunki bugungi kunda uh, o'sha vazir bo'ladimi vazir o'rinbosarlari yoki boshqa yuqori uh, mansab vakillari va aholi o'rtasidagi munosabatlarda bir qador kamchiliklar ko'zga tashlanyapti va albatta agar mana shunday kurslarni notiqlik bo'yicha ularga ham o'tiladigan bo'lsa aholi bilan bo'ladigan munosabatlarda juda bir oldinga siljish bo'lardi rahmat tashkilotchilar o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi davlat boshqaruvi akademiyasida vazirlik idoralarining matbuot kotiblari hamda murojaatlar bilan ishlaydigan bo'lim mas'ullari uchun tashkil etilgan notiqlik san'atining 3 kunlik o'quv kurslari biz uchun nihoyatda samarali va foydali bo'ldi deb o'ylayman sababi juda ko'p yo'nalishlar bo'yicha o'zining sohasining mutaxassislaridan darslar olyapmiz darslarimiz ikki qismga bo'lingan holatda nazariy va amaliyga bo'lin asosida olib borilyapti ya'ni darsning teng yarmida ustozlar bizga nazariy bilim berishsa ikkinchi qismida biz interaktiv uslublardan foydalanyapmiz savol javob turli xil o'zimiz bevosita qahramoniga aylanib o'z faoliyatimiz bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni gapirib berish orqali o'sha qaysidir ma'noda mavzularni qanday o'zlashtirganimizni imtihon qilishyapti men bu tashabbusni juda yaxshi baholayman va bir taklifim bor ediki bu kabi o'quv kurslarini ehtimol vaqtini sal uzaytirish kerakdir ya'ni uch kun nihoyatda kamlik qiladi shaxsan man uchun ikki hafta davomida o'qitishsa degan bir taklifni bermoqchi edim har holda biz matbuot kotiblarini so'raydigan narsalarimiz ko'p ekan mana shu dars jarayonlarida bildim va o'z vaqtida o'z navbatida bizga dars berayotgan ustozlarimiz ham juda ko'p ma'lumotlarni bergimiz kelyaptiku lekin vaqtimiz tig'iz degan gaplarni aytishdi işte. demakki bu o'quv kurslarining vaqtini uzaytirish kerak shundagina biz ham ko'proq yana, yana bolamiz, ham yana ham ko'proq ma'lumotga ega bo'lamiz va o'zimizni faoliyatimizda ham bu narsalarni joriy etishimizda bizga yordam beradi degan umiddaman umuman olganda notiqlik kursi bo'yicha tashkil etilgan o'quv kursdan xursandman va o'ylaymanki keyingi faoliyatimda bugun olgan bilimlarim osqotadi beshikdan qabrgacha ilm de ilmiza deyishgan haqiqatdan juda to'g'ri aytilgan gap ayniqsa bizlarni sohamizda matbuot xizmati qı, xodimlari sohasida bu o'zini dolzarbligini yanada oshiradi biza bugungi kunda bo'lib o'tayotgan voqealar nafaqat o'zimizni sohamizda balki umuman jamoatchilik ichida muhokama bo'layotgan muhim siyosiy iqtisodiy ijtimoiy mavzularni ham doimiy muntazam ravishda kuzatib borishimiz kerak va bu uchun bizlarga albatta ilm bilim har doim asqotadi o'zi inson bitta nuqtada to'xtab turaolmaydi oki o'z ustida ishlab takomillashib boradi yok ortda qolishi mumkin ortda qolmaslik uchun ayniqsa bizani kasbda nazariy bilimlar ham amaliy bilimlar ham juda muhim yaqindagina samarqandda bo'lib o'tgan o'sha turkiy davlatlar sammitida matbuot xizmatlari xalqaro jurnalistlar bilan o'sha sammit doirasida o'zaro muloqotlar o'rnasib tajriba almashib o'zlarini xalqaro bilimlarni shakllantirgan amaliy bilimlar shakllantirgan bo'lsa mana bugun prezident davlat boshqaruvi akademiyasi va davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi bilan hamkorlikda tashkil etilgan seminarda bizar nazariy bilimlarimizni mustahkamlab boryapmiz bu seminar doirasida juda interaktiv faol tarzda olib borilyapti ko'plab yangi hamkasblarimizni turli vazirlik idoralarini murojaatlar bilan ishlovchi xodimlar bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldik alohida e'tirof etishim lozim uh, rahimboy aka jumaniyozov uh, kursni endi rahbarlik qilyaptilar va tanlab olingan ustozlar o'sha spikerlar deymiz juda ajoyib biza to'g'risini aytaman bu nimada uh, o'sha şey, bir soatlik bir para bir soat yigirma daqiqa ichida ularga to'ymayapmiz bugun mana shu karim aka bahriyev bilan bo'lgan seminarni oladigan bo'lsak tanaffus bo'lib tugagandan keyin ham bizani muloqotimiz davom etdiki keyingi o'qitishni navbatiga o'tib ketishimizga sal qoldi shuning uchun o'zimni hamkasbim nilfar jumayevani fikrlariga qo'shilgan holda aytaman bu kabi seminarlar ko'proq va tez tez bo'lishi kerak haqiqatdan vaqt nuqtai nazaridan nazaridanolganda ham lekin uch kunlik nimaga biza kam deb o'ylayman va buni keyinchalik yana davom ettirish kerak va muntazam olib borishni tarafdoriman barcha barchasi uchun rahmat o'zimiz <usimus> yashab turgan jamiyatning taraqqiyoti haqida fikr yuritganda avvalambor ushbu taraqqiyot natijasi muloqotlar orqali ro'y berayotganini ham kuzatishimiz mumkin aytmoqchimanki ma'lum bir tashkilotda rahbar lavozimida yoki mas'ul lavozimda ishlayotgan insonlar o'zi eshitish hamda bir fikr yuzasidan bir masala yuzasidan munosabat bildirish qobiliyatiga ega bo'lishi kerak ya'ni biz ko'pincha aynan rahbar xodimlarda va matbuot xizmati xodimlarida men bunday demoqchi edim aytmoqchimanki mana bunday masalalarga mana bunday degan fikr bildirmoqchi edim degan so'zlarni eshitib qolamiz lekin bu edim degandan ko'ra notiqlik madaniyatidan notiqlik usullaridan xabardor bo'lish ancha foydaliroq deb hisoblayman men uh, mana uch kun davom etgan darslarimiz judayam biz uchun kerakli darslar bo'ldi deb baholash mumkin chunki har uh, bir inson o'z fikrlarini albatta til orqali ifodalaydi til orqali ifodalangandan keyin mana shu fikrlarni qay darajada mukammalligi uning notiqlik san'atiga bog'liq ya'ni qanchalik inson notiq bo'lsa qanchalik o'z shu uh, şu aqlida shuuridagi so'zlarni fikrlarni til orqali yetkazib bera olsa shunchalik o'zining maqsadiga yetishi yoki suhbatdoshiga o'zining fikrini yetkazib berishi uh, osonroq kechadi uch kun davom etgan darslar davomida biz juda judayam o'z kasbining ustasi bo'lgan o'z kasbining fidoyilaridan darslar olishga muvaffaq bo'ldik bu biz uchun malaka oshirishgina emas balki yaxshi maroqli suhbatlardan bahramand bo'lish sifatida juda judayam manzur bo'ldi men ushbu kurslarning tashkilotchilariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va bunday kurslar yanada davomli bo'lishini ko'proq tashkil etilishini va barcha tashkilot muassasalardan xodimlarni kengroq qamrab olishini istab qolaman o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi hamda o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi davlat boshqaruvi akademiyasi bilan hamkorlikda tashkil tə etilgan notiqlik san'ati bo'yicha o'n sakkiz soatlik kursda matbuot kotiblari davlat tashkilotlari va organlarining matbuot kotiblari va murojaatlar bilan ishlash bo'limining mas'ul xodimlari ishtirok etmoqda bu albatta bejizga emas bunday mas'ul lavozimdagi xodimlarning ishtirok etishi chunki omma bilan ishlaganda avvalo mana shu bo'limlarning mana shu sohalarda ishlanishida ko'proq xalq bilan fuqarolar bilan murojaat qilinadi va bunda matbuot kotiblari davlat organlari tomonidan axborot olib axborot yetkazishda albatta birinchi navbatda nutqga uni so'zlayotgan so'ziga til uslublariga rioya qilgan holda har bir axborotni yetkazib berish kerak va shu bilan bir qatorda murojaatlardan fuqarolardan murojaatlarni qabul qilib olayotgan vaqtda ham ular bilan muomala madaniyatiga e'tibor uh, bergan holda fuqarolar bilan muomalada bo'lish kerak deb o'ylayman bu o'n sakkiz soatlik kurs judayam judayam davlat xizmatchilari uchun qisqa soatli bo'lgan uh, shunda ham mutaxassislar tomonidan uh, aynan ish faoliyatimiz davomida kerak bo'ladigan xususiyatlarga e'tibor qaratgan holda uh, bizlarga qisqa lo'nda tushuntirish berishga harakat qilishdi Bu o'ylaymizki bunday notiqlik san'ati kurslari boshqa davlat xizmatchilariga ham foydali bo'ladi sababi bugungi kunda davlat xizmatchilari tomonidan ko'plab mana ochiqlik shaffoflik deyapmiz mana shu ochiqlik shaffoflikda o'z fikrlarini emin erkin yetkazib berishda ham ko'plab qiyinchiliklarga duch kelishadi va albatta bu notiqlik san'ati kursi bunday qiyinchiliklarni oldini olishda yordam beradi va insonni o'z ustida ishlashiga yordam beradi mana shu tashkil etilgan notiqlik san'ati kursini tashkil etgan barcha mas'ullarga minnatdorchilik bildiramiz demak notiqlik san'ati bo'yicha tashkil etilgan ushbu o'n sakkiz soatli kursda ilk qaldirg'ochlari bo'lib tahsil olganimdan juda ham xursand bo'ldim ya'ni kurs haqida ozgina to'xtalib o'tadigan bo'lsam bu kurs manga ko'plab imkoniyatlarni cheklangan imkoniyatlarni ochishga yordam berdi desam muballag'a qilmagan bo'laman chunki har bir inson o'zini ichidagi o'sha so'zlashish ya'ni tilni ravon bo'lishiga ushbu kurs juda ham yaxshi turtki bo'ladi va ushbu kursning ilk boshlanishi ya'ni notiqlik san'atiga qo'yilgan ilk qadam deb o'ylayman man yana shu narsani aytmoqchi edimki ushbu kursni davomiy bo'lishini va bizga o'xshagan o'sha notiqlik san'atini sevuvchilar notiqlik bo'yicha o'zini mahoratini oshirmoqchi bo'lgan insonlarga ko'plab imkoniyatlar yaratilishini so'rab qolgan bo'lardim yana bugungi kundagi ushbu kursda faqat matbuot kotiblarigina emas balkim o'sha har bir davlat fuqarosi har bir tashkilot xodimlari ham kelib emin erkin o'zlarini nutqni bayon eta olishlari uchun ta'lim olishlariga qanaqadir imkoniyatlar yaratilishini istab qolardim va yana shuni aytaman bu kursning doimiy bo'lishida ularning mashaqqatli mehnatlari mavjudligi va buni ustidan o'z o'sha ko'plab notiqlarni yetishtirishda ularga katta katta zafarlar tilab qolgan bo'lar edim